Assalomu alaykum Ultranova kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga xudo xolasa yangi chiqqan Redmi Note 15 va Note 15 Pro modellarini obzor qilib beramiz. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Bu smartfonlar bizning do'konlarimizda mavjud. Bemalol xarid qilasizlar. Keyin kanalimizga o'tib qo'yib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Videolarni ham qo'yib boramiz. Telefonlar narxini xudo xolasa arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga BTS pochta orqali bepul yetkazib beramiz. Hamma smartfonni. Undan tashqari biz do'konimizda aksessuarlar ham mavjud. Xudo xolasa mana birinchi bo'lib Redmi Note 15 dan boshlaymiz. Telefon qanaqa chiqqan va holatlari qanaqa, dizayni qanaqa, bizga ham hali o'zimiz ochib ko'rmadik. Sizlar bilan birgalikda ko'rib, arzor qilamiz. Xudo xolasa. Qani, bismillah. Redmi Note 15. Xo'p. O'zi ochishdan oldin bitta korobkasini ham sizlarga mana hozir ko'rsataman. Ochilishi ham qiyin bo'lyapti. Korobkasini o'zida 6000 mAh akkumulyator bilan jihozlangan 108 megapiksellik kamera deb qo'yibdi. Note 14 da ham 108 megapiksellik kamerada, lekin batareyka 5500 mAh edi. Bunda 6000 bo'libdi. Batareyka ancha ko'tarilibdi. Endi bitta ichini ochib ko'raylik. Ichida qanaqa smartfon bizni kutib oladi. Xo'p, qani, bismillah. Aytgancha bu telefonlarda hammasini 1 yil servis garantiyasi bor. Biz do'konimizdan so'raylik, 1 yil servis garantiya beradi. Xo'p, birinchi bo'lib o'zini ochib ko'ramiz. Qutisining ichidan nimalar chiqadi. Hali ham g'ilof bo'lsa kerak. G'ilof endi besvetniy bas, bularda menimcha seri Note 14 larda ham seri chiqyapti. Buni ham ichida an'anaga muvofiq yana o'sha silikonni seri chexol, mana Redmi yozuvi bor. Chexol chiqdi ichidan. Xo'p, keyin sim karta qo'yish uchun bitta yina skripkasi bor va o'zini dokumentlari, ya'ni ma'lumotnomalari bor Redmi'da. Xo'p. Bilasizlar, Redmi'dan g'ilof chiqadi, Samsungdan sim dozi chiqadi xolos. Endi telefonni o'zini ko'rsatishdan oldin ichidan qanaqa zaryadnisi bor bitta ko'ramiz birga. Necha vatli zaryadni qo'ygan bunga. Xo'p. Bistraya turbo charging chiqaradi. Bular aytmoqchi 33 vatli adapter va o'zini kabeli bor. Zaryadni olib o'tirmaysizlar. Xo'p, endi bitta telefonni dizayniga baho beramiz. Redmi Note 15 da. Redmi Note 15 da dizayni bitta ko'ringlar. Men buni bitta ko'rishda o'zida Redmi Note 14 Pro ga o'xshatdim. Qaranglar, bir xil dizayni. Bunda ham o'sha ekran Note 15 da Edge bo'lib chiqqan, yonga qayrilgan ekran bilan jihozlangan. Xo'p, buni ochganimizda ustida o'zini ma'lumotini berib o'tadi Redmi. Xo'p, 6000 mAhli batareyka. Xo'p, display glass deb qo'yibdi. IP64 bilan jihozlangan. Himoyasi 108 megapiksellik super clear kamera, MediaTek G100 Ultra protsessor, AMOLED display ekran bilan jihozlangan ekan Redmi Note 15. Xo'p, buni ko'rinishini bitta baho beringlar. Endi keyin Redmi Note 15 Pro da ochib ko'ramiz. Xo'p, buni ustiga nima yozilgan? 6500 batareyka, match, 200 megapiksellik kamera bilan jihozlangan ekan. Bu ham 1 yil servis garantiyasi bor. Bu 8 ga 256 xotiralisi, bu ham qora ranglisi. Xo'p, buni ham bitta ochib ko'ramiz. Buning ichidan nima chiqadi va qanaqa dizayn chiqadi va Note 15 bilan nima farqi bor buni ko'rinishida. Hozir birgalikda ko'ramiz. Hozir men Redmi Note 15 Pro da ochyapman mana. Xo'p, Redmi Note 15 Pro. Çok da ochilgisi kelmayapti bu. Redmi Note 15 Pro. Chiq endi. Chiqdi. Xo'p, buni ham birinchi bo'lib o'sha an'anaga muvofiq birinchi chiqadigan g'ilofini ko'ramiz. Bu ham o'sha g'ilofi menimcha seri bo'lsa kerak. Redmi'da o'sha yangi chiqarayotgan to'q kulrang rangdagi mana. Lekin bu qoraroq ekan. Bunda ham Redmi yozuvi bor. Bu ham Note 14 bilan tashqi dizayn bir xil. Bunaqa o'zgarish bo'lmagan. Bunda ham o'zi ikkita o'zini kitobchasi chiqadi ichidan, qaranglar. Bular o'qisalar instruksiyasi bor. Telefonni qanday ishlatish haqida ma'lumotlar yozilgan. Bunda ham o'sha sim karta qo'yish uchun bitta skripkasi bor ichida. Xo'p, Redmi Note 15 Pro da endi o'zini ko'ramiz bitta olib. Buni zaryadnisini ko'rsataylik sizlarga. Zaryadnisi 45 vatli adapter mana, qaranglar. Va bitta o'zini kabel. Bu ham turbo charging bistrali zaryadga beradi. Lekin ichini sal o'zgartirish kirgizibdi mana. Ko'rinishini bitta ko'ringlar. Xo'p, endi telefonni o'zini ochishdan oldin ustidagi ma'lumotini bitta o'qib beray.
6,5 ming mAh akkumulyator bilan jihozlangan. Hop, Gorilla Glass Victus 2 himoyaga ega, ekranda stiklosi, bu baquvvat degani ancha. Hop, IP65 bilan himoyalangan, suvga 200 megapikselli ultra kamera, MediaTek G200 Ultra protsessor bilan jihozlangan. Displeyi AMOLED ekran, ya'ni tiniq ekran. Yana bitta o'zini ko'rinishiga baho beringlar. Aydot. Bu Note 15 Pro. Note 15 Pro'da hozir qo'limga olganimda bitta narsani sezdim. Xo'p, buni yoni, ya'ni alyuminmi, o'shunaqadan ishlangan, lekin plastik emas buni yoni. Xo'p. Lekin Note 14, Note 15 o'zi yoni plastik ekan, lekin bu alyuminmi, metallmi, o'shunaqadan ishlangan, lekin ko'rinishida Note 15 ingichkaroq ekan. Note 15 Pro sal qalinroq. Oldi tomonidan ko'rsatadigan bo'lsam, xo'p, Note 15 ta ekrani bu yonga qayrilgan. Sal qayrilgani ko'proq ekan, buniki sal qisqaroq qayrilgan ekan, lekin buni tepalari ham qayrilgan ekan. Xo'p, taglariga qaraydigan bo'lsak, naushnik tushadigan joyi yo'q. Demak, bu Type-C joyidan naushnik ulab ishlatsalar ham bo'ladi, zaryadnik joyidan. Xo'p, bitta mikrofon, kolonka va sim karta qo'yish uchun sloti bor ekan. Tepada ham o'zini kolonkasi bor ekan, ya'ni stereo ekan. Tepadan ham, pastdan ham ovoz chiqarar ekan bu ekosi ham. Redmi Note 15 ham, Note 15 Pro ham. Bitta o'qib ko'rsatamiz sizlarga buni, ekosini ham birdaniga. Xo'p. Android 15 da yonyapti. Ekosi ham. Xo'p, bularda sizlarga hozir men rangga keladigan bo'lsak, Note 15 da qora rang, yashil, ko'k va siyoh rangi bor ekan. Note 15 da 3 xil rang chiqqan. Bunda esa qora, seri va ko'k. Serisi ham kul rang, 15 Pro larga o'xshab natural svet bo'lib chiqqan. Bunda xo'p. Eko telefonda ham hozir yoqib oldik. Ishlashlari, ekranlari AMOLED bo'ladi. 120 Hz qo'llab-quvvatlar ekan bu eko smartfon ham. Xo'p, bularda endi Note 15 ga keladigan bo'lsak, uzunligi 164 mm da tashkil etadi. Ha, buni uzunligi esa Note 15 Pro da 163 mm 10.2 mm tashkil qiladi. Xo'p, eniga esa 76 mm Note 15 Pro, buni millimetri esa 75.4 mm da tashkil etadi. Xo'p, qalinligiga kelsak, bu 8 mm ekan, Note 15 Pro qalinroq. Bu 7.4 mm da tashkil etadi Note 15 da o'zi. Bu yupqaroq bunga nisbatan. Xo'p, og'irligiga keladigan bo'lsa, lekin bu og'irroq ekan. Note 15 Pro 195 gram tashkil etadi, bunisi esa 183 gramni tashkil etadi. Xo'p, kameralarga keladigan bo'lsak, asosiy kamerasi 200 megapikselda tashkil etadi. Note 15 Pro'niki, buniki esa 108 megapiksel tashkil etadi. Xo'p, bunda ikkita qo'shimcha 2 megapiksellik kamera bor, bunda esa 8 megapiksellik qo'shimcha kamera bor. Bizda bitta yoritish uchun spichkalari bor. LED spichkalari bor ekan orqada. Xo'p, oldi kamerasiga keladigan bo'lsak, oldi kamerasi 32 megapiksel tashkil etadi. Note 15 Pro'niki, Note 14'niki esa 20 megapikselda tashkil etadi. Orqa kamerasida videoga olganlaringda bu 4K 30 fps da qo'llab-quvvatlaydi videoda. Note 15 Pro. Ha, Note 15 o'zi esa 1080 ga 30 fps da qo'llab-quvvatlaydi videoga kelsak. Xo'p, telefonda o'zini ishlashini hozir men o'zim yoqib ishlatib ko'ryapman. Yaxshi. 120 Hz borligi uchun tezligi tez. Xo'p, hozir bitta kameralarni ham kirib ko'ramiz. Haqiqatan 200 megapikselga arziydimi yo arzimaydimi buni kamerasi? Redmi bilasizlar, doim 200 megapiksellik kamerani shu adashmasam Note 13 Pro'dan boshlagan. 2 yildan beri kamera hali ham 200 megapikselda yuribdi, hali ko'tarilgani yo'q. Bu ham shunaqa, Note 15 da ham xuddi shunaqa 108 megapiksellik kamerada yuribdi 2 yildan beri. Xo'p, hozir mana tizimda yonmoqda, ekosi ham tayyorlanmoqda. Lekin mana bu qo'lga udobniroq o'xshayapti Note 15. Hali yoniga ingichkaligi sababli qo'limga qanaqadir udobni o'rnashib turganga o'xshayapti.
bunga nisbatan. Xo'p. Sizlarga aytadigan bo'lsam, yoni haqiqatan buni metal ekan, orqasi esa lekin plastmassa. Ehtiyot qilaverasizlar, g'ilofda izi chiqishi mumkin. Bunga yonlari ham tez urinishi mumkin, plastikligi uchun. Yoni metalligi uchun bu yoni ancha-munchaga urinmaydi Note 15 Pro'da. Shuni ham e'tiborga olinglar. Xo'p, hozir ikki telefonimiz ham sistemaga sozlanmoqda mana. Birinchi bo'lib Note 15 Pro yondi. Endi Note 15 da o'zi ham yonmoqda. Kamerasiga kirib ko'ryapman. Tanishtirish davom etyapti. Kamerasi lekin yaxshi olyapti. O'zim ko'rdim. Ikkosini bir solishtirib ko'ramiz. Xo'p. Note 15 ham kirdi. Lekin bunaqa katta farq sezilmayapti. Bunda 20 megapiksel, bunda 32 megapiksel. Endi oldi kamerani ko'ramiz. Xo'p, oldi kamerada lekin farq bor. Bu sal tiniqroq. Telefonimiz ko'rinishini bitta ko'rdilaring, xudo xolasa. Bunda video olib, video davomiga qo'yib boramiz. Ovozni qanaqa yozadi, videoga qanaqa oladi Note 15 Pro, Note 14 Pro qanaqa video oladi va buni videolarni yozib boramiz. Mikrofoni qanaqa, ovoz eshitilishlari qanaqa, bularning hammasini o'zida video olib, videoga qo'yib yuboramiz davomiga. Xudo xolasa, hozir bu video Redmi Note 15 Pro da ketyapti. Bitta sifatini ko'rib baho beringlar. Bundan keyingi videoda Redmi Note 15 ta olamiz. Qaysi biri tiniqroq oladi? Kommentariyada yozib qoldi va mikrofonlari qanaqa yozyapti ovozini? Sifatlimi yo sifatsizmi? Shuni ham aytib o'tinglar. Endi bu video Redmi Note 15 ta o'zida kelyapti. Bu qanaqa videoga olyapti? 108 megapiksel kamerasi. Buni ham bitta sifatini aytib o'tinglar. Redmi Note 15 Pro yaxshiroq oldimi yo bu yaxshi oldimi? Kommentariyada yozib qoldiringlar fikrlaringizni. Rasmlarni ham, ekosini ham solishtirib ko'rasizlar. Ekosini ham rasmga olib ko'ramiz. Qaysi biri tiniqroq olgan. O'zlaring video davomida xo'p bo'ladi, anaqa berib o'tib ketasizlar. Xo'p, video manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Xudo xolasa telefon sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar kerak bo'lsa, hozirgi bugungi narxi, buni yangi chiqqan 8256 ligi Redmi Note 15 Pro da hozir qo'limda 8256. Buni narxi $285. 21-yanvarda bular narxi yangi chiqqanligi uchun hozir shunaqa, lekin tushishi mumkin. Xo'p, Note 15 ta o'zi 6 ga 128 lik. Hozir qo'limda bu $205. Buni ham narxi lekin tushadi. Shuni e'tiborga olasizlar. Xo'p, narxlarini bizdan bemalol so'rasizlar. O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Buni 6 ga 128, 8 ga 128, 8 ga 256 ligi bor. Bu esa 8 ga 256 va 8 ga 512 ligi bor. Kimga kerak bo'lsa bemalol do'konimizga murojaat qiling. O'zbekiston bo'ylab bepul hamma smartfonlarni yetkazib beramiz. Sifatli smartfonlarni. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bundan-da qiziq layfhaklarni hali qo'yib boramiz. Smartfonlar qanaqa smartfon qiziq bo'lsa yozib borsalar, xudo xolasa afzal qilib qo'ldan kelgancha tushunchalarni berib boramiz.